Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi 102 xizmati eshitaman. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasining 102 navbatchilik qismiga g'uzorlik fuqaro vaz 2109 rusumli avtomashinasini o'g'irlab ketishgani yuzasidan xabar beradi. Shu zahotiyoq tezkor tadbir tashkil etilib, mashinani izlash ishlari boshlab yuboriladi. GAI xodimlariga yolg'on ma'lumot berdim. Nima deb ma'lumot berdingiz? Mashinam o'g'irlab ketildi, yolg'on ma'lumot berdim, bu shu nafsim. Nomimni chiqarib ketishini xohladim, buni chiqarmaymiz deb nima qilishdi, keyin achchiq ustida telefon qilib qo'ydim-da. Fuqaroning bu xabari o'sha paytdayoq yolg'on chaqiruv ekanligi ma'lum bo'ladi. Aniqlanishicha, fuqaro bir muddat avval sotib yuborgan mashinasining o'z nomida qolishini istamagan, keyin esa xaridorni cho'chitish maqsadida shu yo'lni tanlagan. VAZ 2109. 09 o'sha avtomashina qachon nomer sizning uyingizga turibdi? 2021 noyabrda 27-sidan buyog'i meni uyimda turibdi. Mayda 26-sida Ugonga ketdi deb 3 kun bo'ldi deb aytganman. Mendan bir yigit pul olgan. Shu pulni bermay mashinani tashlab ketgan. Ha, o'sha mashina. Bir 5 million, ha, 5 million mashinam deb sizga berdi. Yo'q. Pulni beraman, mashinani olib chiqib ketaman deganda. Afsuski, masalaga bunday yondashuv fuqaroga qimmatga tushdi. Jinoyat ishlari bo'yicha G'uzor tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisida unga nisbatan sud qarori e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy huquqlar to'g'risidagi kodeksining 1-qismida nazarda tutilgan huquqlarni sodir etgan deb topilsa, unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy huquqlar to'g'risidagi kodeksining 199.1 Qonunchilikka muvofiq bila turib jinoyat haqida yolg'on xabar berish qat'iy javobgarlikka olib keladi. Qolaversa, bunday harakat fuqarolarga, shu bilan birga jamoat tartibiga yoki xavfsizligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin.